Assalomu alaykum, Muzaffar xo'rozlar kanalining obunachilari, aka-ukalar, do'stlar. Kelganda bitta-bitta layk bosamiz, do'stlarga podpiska qilamiz. Bugun sanamiz 24 fevral 2026-yil. Do'stlar, ekranda ko'rinayotgan xo'rozimiz zotga beramiz, sotamiz, obunachilar. Mana, вес i 4,5 kilo, 4,5 kilodan tepada вес, obunachilar. Hamma joyi butun sog'lom xo'roz. Ishqiboziga beramiz. Karis zoti. Ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, layklarni bangildatib bosaylik, do'stlar. Yangi kirib kelganlar obuna bo'lib tomosha qilishingizni so'rab qolamiz, obunachilar. Ekrandagi nomer, ekrandagi xo'rozimiz zotga beramiz, zotga sotiladi. Endi zotga deyapmiz. Endi ikki tulak bo'lganda bu, obunachilar. Ikki tulak bo'lgan. Agar kimda kim o'ynayman desa, boqib o'ynasa ham bo'linadi. Oyog'ida bir oyog'ida ozgina nimasi bor ekan. Qadag'i, u qadag'i yaxshi bo'lib ketadi inshaalloh. Ammo bir joyda turib qolgan xo'rozda, zotda turgan xo'roz. Kimda kim ishqibozi bo'lsa, beramiz mana shu xo'rozni, obunachilar. Layklarni bosamiz. Kanalga obuna bo'ling. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Layklarni bosing, obunachilar. Sizlar bilan Muzaffar xo'rozlar kanali admini bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana, obunachilar, mana ko'zini ko'rsataman. Mana ko'zlari butun. Oyoqlari, pixlari kesilgan. Pixlari kesilgan.